rahbariyat bilan gaplashuvdim. Qisqasi, havo haroratini pasaygani sababli deyishyapti. Ham mana bu gaz quvuri tak vodiydan o'tgan emas, perevaldan o'tgan qamchiq dovonidan o'tganligi sababli deyishyapti. Havoni darajasi pasaygani oqibatida gaz oqimi baribir xolisiy xolimasi pasayadi, sekinlashadi-yu. Gaz oqimi pasaygani sekinlashgan borishi. Gazni qayta ishlash alohida, gazni uzatish alohida-da. E, bizaniki faqat taqsimotga kiradi, transgaz anaqasi. Tushundim, ya'ni muammo sizlarga bog'liq emasmi? Ya'ni shunaqa tushunsa to'g'ri tushungan bo'lasiz agar. Gaz ta'minot zavodlarida gaz uzatish agregatlarida uzilishlar bo'yapti. Texnik uzilishlar-da bular. Lekin sizlar baribir yetkazib beruvchi sifatida mas'uliyat baribir ko'proq sizlarga tushadi. To'g'ri. Muammoni hal qilish uchun biror chora ko'rilyaptimi? Chora iloji boricha chora ko'rilyapti. Masalan, ko'proq gaz berilgan joylardan ozgina olinyapti imkon qadar. Sizni eshitayotgan yoki o'sha biz yetkazmoqchi bo'lgan navbatda turgan odamlarga nima deyish mumkin? Ya'ni necha kunda bu muammo hal bo'ladi agar hal bo'lsa? Yo'q, unaqa bo'lmaydi, men bilmayman to'g'risi. Bu narsa aytibmanku, gaz uzatish korxonalarga bog'liq. Bizga qancha gaz berishsa, biz shu narsani bemalol taqsimotini qilamiz. Agar gaz anta siqilib turgan bo'lsa, biz berishga ham anaqamiz bo'lmaydi-ku, imkoniyat bo'lmaydi-ku. Mana bu ko'raym. Shartmi shunaqa qilib? Gazga ketyotib, tog' suv bilan qattiq non oladi. Yumshoq non olsa, ochirit keguncha qatib qoladi. Oy borib omon qayting deb ayoli ham non tishlatib oladi. Shopirga oson deb o'ylama bolam. Gazni quyib olsa shopirdan baxtli odam yo'q. Abitgacha endi uning ko'ngli to'q. Kechga yaqin zapravka tomon yurar. Nastrina yo'q. Shopirga oson deb o'ylama bolam. Chalishdi, netanada o'sha o'yinlar boshlandi mana bolalar. Mana shopirlar, bari shopirlar, o'chiritdi shopirlar mana.